Savol. Nima uchun respublikamiz hududida barcha turdagi diniy mazmundagi materiallar dinshunoslik ekspertizasidan o'tkaziladi? O'zbekiston Respublikasi hududida diniy mazmundagi materiallar jamiyatda konfessiyalar aro totuvlik hamda diniy bag'rikenglik tamoyillarining buzilishiga olib keluvchi, diniy zo'ravonlik va boshboshdoqlikka chorlaydigan g'oyalar hamda qarashlar tarqalishining oldini olish maqsadida dinshunoslik ekspertizasidan o'tkaziladi va ijobiy xulosa olingandan so'ng ularni tayyorlash, olib kirish va tarqatishga ruxsat beriladi.